olasizlar. Men Surxondaryo viloyati Sho'rchi tumani Jarqishloq shaharchasida 14-maktabgacha ta'lim tashkilotida qisqa guruhida tarbiyachi bo'lib ishlayman. Yangi O'zbekistonda yangi avlod bolalarini kamolotga yetaklovchi faoliyatimda men aktlardan foydalanib kelmoqdaman. Biz pedagoglar har bir tarbiyalanuvchilarning ta'lim jarayonida individual xususiyatlari, qiziqishlari, qobiliyatlari, kuchli tomonlari va ehtiyojlarini inobatga olib, ta'limiy va tarbiyaviy va albatta korreksion ta'limlarini amalga oshirib kelmoqdamiz. Bizning oliyjanob maqsadimiz har bir bolaga uning ehtiyoji va sharoitidan qat'iy nazar o'z qobiliyatini to'laqonli namoyon qilish, jamiyatda o'z hissasini qo'shishi hamda ushbu jamiyatni to'laqonli a'zosiga aylanishiga imkoniyatlar yaratishdir. Qilsa ham uning vatani nega chaman istamas yantoq sahrosidan kelmaydi beri. Axir qumsar yongan shu ovloq ne qilsa ham uning vatani. Shu bir yantoqchalik bo'lmasam bolam dema vatanim meni. Shu bir yantoqchalik bo'lmasam bolam dema vatanim meni. Beshigimsan allalar aytgan, eshigimsan kuzatib kutgan. Beshigimsan allalar aytgan, eshigimsan. Biz o'z faoliyatimiz davomida axborot texnologiyalaridan, multimedia vositalaridan unumli foydalanishga harakat qilamiz. Amaliyot shuni ko'rsatadiki, axborot texnologiyalaridan foydalanganda bolaning mashg'ulotga qiziqishi sezilarli darajada oshdi. Interval doskadan foydalangan holda bevosita o'quv faoliyatlarini o'yin faoliyatiga aylantirishimiz mumkin.